Beton qurish jarayoni. Bu подушка pastga qo'yib chiqiladi, 80, balandligi 40. Keyin ustiga ozgina beton qilib, eshik tashlab ketilaveradi. Qayerdan bo'linadi ikki xona, oldi koridor, ana terraska, uyni yarmiga. Ikkinchi etaji. Mana bizni katta prorabimiz Imronaxon. Yaxshi ishlayaptikanmi, tekshirib qo'ydingizmi? Yaxshi quyishyaptikanmi, mana qizim? Betonlab kelib qo'yganmiz. Oldi kamera xira xira bo'lib ketibdi. Shu faoliyatimizni olib boryapmiz. Naryoqda yana bitta qurilish obyektimiz. Bitta byudjetdan pul ajratilmay qoldi, qattiq haqidagi obyektimiz. To'xtab turibdi hozircha. Buni betonni quydirib qo'ysak, bu qatib turadi, keyin davom etamiz.